kashtirish masalasi. O'zbekistonda fermerlarni ommaviy qasamyodga keltirish darajasiga borilgani bu mamlakat qishloq xo'jaligi, ayniqsa paxta yetishtirish sohasidagi ahvol bilan bog'liq. Bir tomondan Shavkat Mirziyoyev bu sohada majburiy mehnat bilan bog'liq muammolar borligini tan oldi. Aholining muayyan toifasini qishloq xo'jalik ishlariga jalb etmaslikka farmoyish berdi. Ammo boshqa tarafdan paxta sanoatida ma'muriy buyruqbozlikka asoslangan eski boshqaruv modeli saqlanib qoldi. Ya'ni boshqaruvning haddan ziyod markazlashgani, barcha richaglarning davlat qo'lida ekani, paxta ishlab chiqarish va uning eksportdan tushadigan mablag'larga ham davlatning egalik qilishi. Boshqaruvning bu kabi vertikal modeli shu turishcha saqlab qolingan. Bu ikki tendensiya, ya'ni bir tomonda majburiy mehnat hollariga chek qo'yish mas'uliyati, ikkinchi tarafdan esa kvotalar ko'rinishida mintaqalar, tumanlar, fermerlar uchun davlat rejasining bajarilishini shart qilib qo'yuvchi haddan ziyod markazlashgan boshqaruv modeli bir-biriga muvofiq emas. Zid, agar paxta sanoatining normal faoliyat yuritishi yuqoridan berilgan buyruqqa emas, balki manfaatlarga asoslangan holda qurilgan bo'lishini istasangiz, siz bu sohaning o'zini isloq qilishingiz kerak. Ammo bunday bo'lmadi. Buning o'rniga Xrushchev davridagi sov narxozlarga o'xshagan klasterlar kabi qanaqadir ma'muriy tashkilotlar o'ylab chiqarildi. Men bu yerda Xrushchev davri bilan bekorga qiyoslamadim. Chunki umuman olganda Shavkat Mirziyoyev Nikita Xrushchev tutgan yo'lni takrorlayapti. Xrushchev ham avvalgi qanaqadir islohotlarni boshlagan, ammo keyinchalik ular to'xtab qolgan edi. Chunki davlat boshqaruvi, iqtisodiy boshqaruv islohsiz qolgan edi. Haddan ziyod markazlashuv, barcha sohalar ustidan davlat nazorati. Biz O'zbekiston misolida ham xuddi shunga o'xshagan voqelikka guvoh bo'lib turibmiz. Fermerlarga iqtisodiy erkinlik berilmadi. Rasman fermer deb atalishsa-da, hali hanuz sobiq savxozlar davrida brigadirlar vazifasini bajarishadi. Bu kabi ziddiyat esa shunga o'xshash xaos holatini paydo qiladi. Fermerlar kimning qaysi buyrug'ini bajarishlari tushunarsiz. Deylik, hech kim ularni paxta yetishtirish bo'yicha davlat rejasini bajarish mas'uliyatidan ozod etmagan. Xuddi shuning barobarida yana ularga majburiy mehnat hollariga yo'l qo'ymaslik buyuriladi. Xuddi shu kabi xaos holatida aftidan bu yil paxta yetishtirish bo'yicha davlat rejasi muvaffaqiyatsizlikka uchramoqda. Paxta eksportdan keluvchi muayyan miqdordagi valyuta tushumi davlat g'aznasiga tushmayapti. Shuning uchun ham ular hozirda vaziyatni o'nglash, nazoratni ushlab qolish va fermerlarning paxta rejasini to'lig'icha bajarishlarga erishish uchun islohotlarning o'rniga bu kabi favqulodda chora-tadbirlarga qo'l urmoqda. Buning eng oson yo'li esa yana o'sha eski ma'muriy buyruqbozlik usullari, modeli va tizimiga qaytish, murojaat qilish bo'lmoqda. Fermerlarning ommaviy qasamyodga keltirilishi voqeligi buning yaqqol ko'rinishidir. Ya'ni fermerlar aholining boshqa toifasi vakillari davlat xizmatchilariga bosim o'tkazishni, paxta yetishtirish bo'yicha davlat rejasini bajartirish so'nggi voqelikka bir misoldir. Birinchidan, islohotlar yo'lidan butkul ortga qaytilishi, fermerlar iqtisodiy erkinliklarni qo'lga kiritmay qolib ketishlari xavfi bor. Ya'ni eski Karimov davri rejimini qayta tiklash jarayoni boshlanishi mumkin. Men buni avval boshdan bashorat ham qilganman, oxiriga yetmagan. Chala islohotlar ma'lum ma'noda xaos holatini keltirib chiqaradi. Chunki bir-biriga muvofiq kelmaydigan tendensiyalar bo'y ko'rsatadi. Bu kabi sharoitda yangi rahbariyat oldinga surayotgan, deylik, iqtisodni ko'tarish, biznesni faollashtirish, sarmoya jalb qilish kabi strategik vazifalardan birontasi amalga oshmaydi. Islohotlar qilayotgan ekansiz, uni oxirigacha olib borishingiz kerak. Agar bu ish chala yarim yoki qisman amalga oshirilsa, nada tezkor va nada uzoq muddatli natijaga umid qila olmaysiz. Bunga o'xshash xaos holati va iqtisodiy jabhadagi muvaffaqiyatsizlik Karimov davridagi eski sinalgan majburiy mehnat erkinliklarining cheklanishi iqtisodiyotning taraqqiy etmasligi ko'rinishida mamlakatga qimmatga tushgan bo'lsa ham, paxta yetishtirish bo'yicha davlat rejasi bajarilgan eski modelga qaytishga moyillikni paydo qiladi. Men bu haqda bundan bir yilcha burun
Farg'ona.ru internet sayti uchun yozgan maqolamda to'xtalib o'tganman. Buning uchun eng avvalo O'zbekistonda qishloq xo'jaligi sohasi, ayniqsa paxta yetishtirish sanoati isloh etilmog'i lozim. Ma'muriy buyruqbozlikka asoslangan model yo'q qilinishi kerak. Davlat boshqaruvchi vazifasidan voz kechishi shart. Faqat u yoki bu sohada iqtisodiy faoliyatni tartibga solib turuvchi rolini bajarishi lozim xolos. Joriy tizim markaziy hukumat nazorati ostiga ketayotgan daromadni yig'ib olish asosiga qurilgan. Shunchaki lozim iqtisodiy shart-sharoitlar yaratish bilan fermerlarga erkinlik, ular o'zlari istagan ekinni yetishtirish imkonini berish kerak. Bu qishloq xo'jalik sektorining turfalashuviga olib keladi. Fermer ham eng ko'p daromad qilishi mumkin bo'lgan istiqbolli sohaga e'tibor qaratadi.